Qarang. Tog'amiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, kelinglar, Oy qalaysizlar? tog'a, qalaysiz? Zo'r, от души. O, kayfiyatlar zo'r-ku. Вообще. Man musikalar ham xorazmcha, qarang. Aha. Mazza qilib o'tiribman hozir. Ham лечение, ham madaniy Iyi, hordiq. iyi, albatta. O'ynasangiz keyin hordig'ingiz chiqadi-da. Albatta. Indamasa hordiq chiqmaydi. Albatta. Qayerdan keldingiz? Oltiariqdan. Oltiariqdan keldingiz. Sanatoriyamiz qarang, yoqyaptimi? Yoqyapti, zo'r. Aha. Bu ishchilari, bitta laborantlar, Bitta vrachlar. pauza qilib tursam maylimi? Bo'ldi mana. Ana shu qizlar sahnani qilib qo'ydi mana. Pauza qilib Bo'ldi, qo'ydim. bo'ldi, bo'ldi. Taniyman bu qiz, bunday qilib ko'ring. Mashalloh. Hop. Oltiariqdan keldingiz. Sanatoriyamiz haqida fikrlaringiz. Hop, sanatoriya fikrlarim, oziq-ovqatlari yaxshi. Vrachlarimiz o'z vaqtida qaraydi, sanitarkalar yetib boradi, tozalikka zo'r. Hamma tomon удобство. Desa bo'laveradi. Mazza qilib dam olsa bo'ladi. Mana parafinlar olyapsiz Paraben ekan. Olyapman. Foydasi bo'lyaptimi? Foydasi bo'lyapti, zo'r foydasi. Men uchinchi kun kelgan bo'lsam, zo'r, effekt bor. Tavsiya qilasizmi oltiariqliklarga? Yeb, полный tavsiya qilaman. Bemalol kelaveringlar. Juda yaxshi. Xorazmcha qo'shiq eshityapsiz ekan. Hop, O'ynashni ham bilasizmi? Yerli o'ynay o'yinga o'ynayman men. Bo'ldi, olib bo'ling, bo'lmasam xorazmchaga o'ynab berasiz. Ye, hamma oyog'im unda qanaqa o'ynab bo'ladi? Pastda o'ynasam bo'lardi endi, u. Keyin o'ynab berasiz. Hozir bunday chiqarib yubormanglar, ya.